Nodir aka, Давай. bilasiz, kuzda to'yim. Ustalar bilan gaplashsam, o'zi fasad qilish kerak-ku uyni. Ha. Ustalar bilan gaplashsam, qum olib kelasan, shkaturka qilasan, sibionka olib kelasan, bir oy vaqt, falon summa deydi. Yana ko'p vaqt ham oladi. Shunga boshim qotganda, o'zi to'g'risini aytsam, pulim ham kamroq, vaqtim ham kamroq bilasiz. Shunga nima maslahat berasiz? Qara. Ham arzon, ham tez bitadigan yo'li bor, aytaymi? Ha? Uning g'ishida. Ha, ko'rgansiz-ku ishlar. Qara, shkaturka qilmasdan ham arzon, ham tez bo'l, ham rossiyskiy texnologiya bilan fasadlikni bitirishni o'rgatamiz. Rossiyskiy texnologiya hozir eng modaga chiqqan minivata bilan polni uyni обшивка termozashita qilasan. Bundan keyin 2 sloy fasadni setka bilan kafelni kley tortib beradi. Bu обязательно kerak yorilmasligi uchun. Kafelni kley tortgandan keyin gruntovka qiladi. Xohlasang traventin qil, oxirgi modeldagi xohlasang atachento mahsulot qil. Bu menga ham arzon tushadi, ham tez bitadimi shunda? Bu senga ham arzon, ham sifatli, ham tez bitadigan jarayon. Nodir aka, sanab o'tgan narsalarimiz hammasi o'zimizda bor-ku, to'g'rimi? Ha, ukajon, birinchi qo'l bizga-ku, xohlasang senga ham qilib beraman. Murojaat qilganlarga ham qilib beramiz.